Qachonki biz onalarimiz bilan munosabatimiz yaxshi bo'lmasa yoki qayerdadir xafagarchilik qolib ketgan bo'lsa, o'shanda ko'krak saratoni paydo bo'ladi-da, ya'niki o'sha ko'pincha saraton kasalliklari xafagarchiliklardan kelib chiqadi. I mana shu yerda psixosomatik kimdan xafasiz, nimadan xafasiz, kimga ayta olmagansiz deb shuni ichingizda qidiring. Ya'ni hamma narsaning yechimi bor. Hozirgi kunda shunaqangi meditsina rivojlanganki, buni tuzatsa bo'ladi. Onkologiyada ham psixologiyaning kuchi juda muhim. Lekin eng kattasi buni ichida bu o'sha tuzalib ketishingizga ishonch. Albatta qo'rquv bo'ladi, bu tabiiy hol. Og'riqlar bo'ladi va hozir sizni bu yerda aldab, hammasi yaxshi bo'ladi, yo'q, uncha ahamiyat bermang degan deyish bu noto'g'ri bo'ladi. Albatta, lekin qo'rqmasdan har bitta hozir ichingizda o'tgan hissiyotlarni kuzating, xuddiki mana siz tashqaridan o'zingizni kuzatayapsiz. Nima sodir bo'lyapti siz bilan? Qo'rquvlaringiz nima haqida? So'rang, o'zingiz bilan o'zingiz suhbat o'tkazingda. Umuman o'zi hamma qo'rquvlarni ildizida doim o'lim qo'rquvi turadi-da. Ya'ni o'lib qolsam-chi? Avvalambor bu narsani biz hech qachon bilmaymiz, uni faqat Allohdan-da. No, bu ixlos qilib tuzalishga harakat qilish. Ya'ni pozitiv bilan, ya'ni ishonch bilan. Mana siz hozir tiriksiz. Sizni farzandlaringiz hozir bor. Turmush o'rtog'ingizni hozir ko'ryapsiz. Mana shu jarayondan maza qiling, jarayondan maksimal darajada yashang. Bilasiz, mana shunaqa paytda kasalligini o'ylamasdan, faqat mana davolanishni o'z yo'li bilan qilyapti, lekin shu bilan hayotida yashab, har bitta daqiqasini yashab o'tayapsiz ekan, kasallik ortga qaytadi. Sizning kasalligingiz sizdan ustun bo'lmayapti, siz undan ustunsiz. Ha, sen borsan, lekin men bari mana yashashda davom etyapman degan tushuncha juda kuchli bo'lishi kerak. Harakat qiling. Sizga hozir buning uchun kuch kerak bo'ladi, o'zingizni yig'ib olish kerak bo'ladi. Eng muhimi bu emotsiyalarga berilmaslik. Qo'rquv, salbiy emotsiyalarga berilmaslik. Sizning holatingizda hozir sizga faqat ijobiy emotsiyalar kerak. Maza qilib yashang va o'zingizga bitta katta savolni bering. Bu kasallik menga nima uchun keldi? Men nimani anglashim uchun, qanaqa to'g'ri xulosalarni chiqarishim uchun degan narsani berishi kerak. Odam inson o'ziga mana shu savolni berishi kerak, ya'ni men bundan nimani o'rganaman? Yashashni, hayotni qadriga yetishi, valijonlaringizni har bitta daqiqasi qanaqa qil, mana kulishlari, yurishlari, o'zgarishlari qanaqa o'tayotganini his qilishingiz uchun, er-xotin munosabatlarini maksimal darajada his qilish uchun hammasi mana bular savolga. Siz shunaqa berilib yashaganmisiz? Balkim sizga bu narsa aynan shu uchun kelgan. Qo'rqmasdan, yana boyaga aytgandek, kuzatgan, kuzatuvchi holatda o'zingizga qarab, mana shunaqa obyektiv holatda o'zingizga savol bering va javoblari keladi. Kelgan javoblarni qog'ozga tushiring, emotsiyalaringizni doim yozing. Biz qanaqadir kasallikka uchrasak, bir narsa yomon, salbiy narsaga uchraymiz-ku, biz qotib qolamiz deb. Qo'rquv-ku bu. O'lish qo'rquvi dedim-ku. Qo'rqib qolamiz. Qo'rqganda tana qotib qoladi. Emotsiya mahalda intimaydi. Emotsiya tanada va yuzda yashaydi. Это biz чувстволарны, чувстволар бізге көрінмас. Лекін эмоциялар айнан танады ва юзымызды. А бізді қайырымыз касал болды? Танамыз касал болды. Яғни көкрек, аяқ, қол, саратонлар бар бұл танаға тегішті. Тегіші қос дей. Оша демек, оша ерді эмоциялар қоп кеткен. O'sha emotsiyalarni kuzating, emotsiyalarni chiqaring. Bizlarda o'sha nafas texnikalari bor, meditatsiyalar juda zo'r bunga yordam beradi. Ya'ni o'sha emotsiyalaringizni kuzating. Qani qayeringizda qanaqa emotsiya qotib qolgan? Sizni tanangiz mana shu emotsiyangizga qanaqa javob beryapti? Luiza Hayning bir kitobi bor. I mana shu yerda rak haqida bordi, ya'ni opuxol haqida shunaqa deganda, mana qarang. Saraton bu doim chuqur xafagarchiliklar, dardlar, singib ketgan nafrat, sirlar va juda chuqur xafagarchiliklar, qayg'ular qalbingizni yemirib tashlasa agar. Gložit nenavis, ya'ni o'sha nafratdan nafrat bug'ib tashlasa sizni va hamma narsa ma'nosiz, mantiqsizdek ko'ringan paytda aynan mana shu kasallikning ya'ni sabablari kelib chiqadi va bunda chiqib ketish uchun nima qilish kerak? Yangi stereotipni shakllantirish kerak va mana shu Luiza Hayning kitobi bo'yicha shunday deyilgan. Endi Luiza Hayni kim biladi bilmaydi, bu ayol tsilitelnitsa dush deyishadi bu ayolni, ya'ni juda ko'p kasalliklarga shifo bo'ladigan kitoblar yozgan, affirmatsiyalar aytgan odamlarga o'zi ham saraton kasalidan davolanib 89 yoshidami shunaqa vafot etgan, uzoq yashagan va shu o'rinda nima deyapti? Aynan
saraton bilan kasallanganlarga doimiy har kuni o'ziga aytadigan affirmatsiyalar. Bu men mehr ila o'zimning o'tmishim bilan xayrlashyapman. Men o'zimning hayotimni faqat baxt ila to'ldirishga qaror qildim. Men o'zimni sevaman, men o'zimni qabul qilaman. Va yana mana shu yerda hozir grudi haqida ko'rdim men, ya'ni mana shu ko'krakda bu ko'p paytda o'ziga o'zini oxirgi o'ringa qo'yadigan odamlarda aynan ko'krak kasalliklari paydo bo'lar ekan. O'zini keyingi o'ringa qo'yish, doim o'zida o'sha o'zidan muhim emasligini o'zini tushunadigan odamlarda va shu yerda yangi stereotipni shakllantirish kerak. Ya'ni doimiy o'zingizga har kuni bir kunda 100 martalab, 200 martalab aytadigan gapingiz bu men kerakman. Endi men o'zim haqimda qayg'uraman. O'zimni faqatgina sevgi, mehr va baxt ila to'yintiraman, to'ldiraman. Mana shu gaplarni o'zingizga shunchaki eslab qolishingizni istardim. Hamma narsani to'g'rilasa bo'ladi. Ishoning, hech qachon hech narsaga kech emas. Doim hammasi o'z vaqtida keladi. Mana shu kasallik sizga hozir keldimi? Bekorga emas. Bunda hikmat bor va bunda ishoning xayri bor, albatta xayrli tomoni bor. Mana shu kasallik sabab siz hozir aslida o'zingizni anglashni boshladingiz. Qayerda muammolarimiz bor? Nima qilsam agar men o'zimni tushunaman degan mana shunaqa bir haqiqatga kelyapsiz va bu juda ham aslida zo'r. Bilasizmi, Alloh bizga doim o'zimizni anglashga kelishimiz uchun Allohni tanishimiz uchun, ya'ni qalban tanishimiz uchun, bilasizmi, bu tilda tanish yoki kiyimda yoki boshqa holatda tanish bu bir, lekin qalban yaratganga juda talpinish va u bilan yaqin bo'lish bu juda boshqacha bir aslida holat va ana shu narsaga kelishingiz uchun ham bizga kelishimiz uchun bizga Alloh sinovlar beradi. Ya'ni o'zingga kel, hey deb ozgina bizni chaqirib turadi o'ziga. Lekin ana shu yerda e'tibor bermay qo'ysak, o'zimizni tanamizga nisbatan mas'uliyatsizlik qilsak, o'zimizning salomatligimizga nisbatan beparvolik qilsak, o'zimizga nisbatan qanaqadir nafrat bilan yashasak yoki atrofimizga yoki bizning qonimiz, bizning asosimiz bo'lgan ota-onamizga nisbatan qayerdadir nafrat yoki xafagarchilik bilan yashar ekanmiz, ishoning, bu narsa hammasi bizni tanamizda aks etishni boshlaydi. Keling, avvalambor ishonch bilan yashashni boshlaymiz. Ishonch bilan yashashdan boshqa zo'ri yo'q aslida. Bu esa 100% o'zingizni, hayotingizni, o'zingizni taqdiringizni shunchaki yaratganning hukmiga topshirib qo'yish. Mana shuni sizga aytmoqchimanki, topshiring. Yaratganning hukmiga topshiring va undan siz uchun eng xayrlisi nima bo'lsa, o'sha narsani so'rang. Allohim, men uchun nima xayrli bo'lsa, shuni ber. Har qanaqa holatda seni belgilaringni ko'rishga tayyorman. Har qanaqa holatda sendan seni menga berayotgan, aytmoqchi bo'lgan, menga yetkazmoqchi bo'lgan o'sha darslaringni qabul qilaman va bu narsani men sabr ila o'taman bu narsadan deb o'zingizga shu narsani ayting. Va o'lim haqida o'ylab, men o'lib qolsamchi, bu bo'lsachi degan narsalarni o'zingizga mana bu yerga zapis qilishdan bas qiling. Chunki qachonki siz bu narsani ko'p o'ylasangiz, ya'ni men tuzalmasamchi, men kasalim qo'zg'ab ketsachi yoki men o'lib qolsamchi degan narsani qancha ko'p o'ylaganingiz sari ongingiz shu qadar, bizni ongimiz shu qadar primitivki, u aslida hamma narsani oson va oddiy qabul qiladi. Ha, demak shunday. Demak o'limmi? O'lim. Demak men tuzalmayman, demak men tuzalmayman deydi. Tanangizga shu signalni yetkazadi va butun organlaringiz, qoningiz, har bitta kletkangiz kerak qolaversa molekulalaringizgacha shu informatsiya yoziladi. Men tuzalmayman. Chunki men tuzalmasamchi degan joyda men tuzalmasam, men tuzalmayman degan informatsiya yotibdi. Men tuzalaman. Men sog'ayaman, men sog'lomman. Men allaqachon sog'lom ayolman va men chiroyli yashayapman va chiroyli yashayman deb o'zingizga shu narsani affirmatsiya shaklida mana boya aytganlarimni, mana hozir aytayotganlarimni hammasini yozib oling va har kuni o'zingizga ertalab, abed, kechqurun farqi yo'q, qachon esingizga kelsa, alhamdulillah sog'lom ayolman. Alhamdulillah mening tanamda faqat sog'lom qon oqayapti. Mening tanam mukammal, mening ko'kraklarim chiroyli, mening ko'kraklarim sog'lom va ularning ichidagi mana shu
Har bir kletkam, har bir mening nuqtam meni sog'lom bo'lishim uchun qayg'uradi va harakat qiladi. Meni sog'lom bo'lishimga harakati uchun ham men ularni yaxshi ko'raman deya o'zingizni maqtang, tanangizni seving va bu hozir men aytayotganga bu hamma ayollarga tegishli. Qayeringizdir kasal bo'lsa, qayeringizdir og'risa, mana shu praktikani doimiy qiling. Alhamdulillah sog'lomman. Alhamdulillah Robbil alamin meni sog'lom qilib yaratganing uchun. Men baquvvatman, men kuchliman, men energiyaga to'laman, men mehrga to'la ayolman, men go'zalman deya o'zingizga doimiy ravishda mana shu narsani aytishni odat qiling.